Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Mana yangi ishim. Buni vazushka, PCP vazushkasi uchun sumka. Ushlagan qulay bo'lishi uchun zamshdan 2 qavat qilib tayyorlaganman. Hamda ochgani begonaklariga mana qangi zamshdan qo'yganman. Mana bu yerda yelkaga taqib yursa bo'ladi. Baquvvatlik uchun qo'shimcha tikib ustidan tikilgan materialni o'ziga kuch kelmaydi. Anaqangi tesmaga kuch keladi. Xo'sh, bunimiz ham tagidan olib chiqilgan. Buni to'g'ri tikmayman. Sabab mana shunaqa ko'tarilganda shunaqangi holatda shu gradusda to'g'ri kelib qoladi. To'g'ri tikilsa, to'g'ri qilib mana bu yerga kuch keladi. Shu yerdan yirtilishi mumkin. Shuning uchun mana shunaqangi qiyraxon qilib tikaman. Xo'p, mana old tarafida dokument, pichoq, bu narsalar solib yurish uchun hattoki oxiriga ochmaganman. Klient o'zi ochadi endi buni. İçini ochib ko'ramiz. Oxiriga ochamiz har doimgidek. Mana bunimiz 3 qavatli-da. 3 qavatli deganim ichki 1 cm paralon, o'rtada boshqa narsa bor, penoplastga o'xshagan, faqat sinmaydigan narsa. Tashqarida 1 cm paralon, 2 cm paralon, o'rtasida yana qo'shimcha narsasi bor karkaz uchun. Bunimiz mana bunaqangi bukiladi, lekin sinmaydi bu. Mana bukib ko'rsatyapman. Qattiq fitlar emas. Xo'p, vazushkasini razmerini aniq bilmaganligim uchun uzunligini, bo'yini o'lchab berdi. Razmer bo'yicha tayyorlandi, faqat krepleniyasiga mana bunaqangi lepushkani universalni qildim. Xo'p, buyog'ini tikib qo'ydim. Uzunligini o'zi moslab tikib oladi. Buni hozir steplerlab qo'ydim, lekin o'zi tikib oladi. Shuni olib kelishdik. Bunimizni chiqarib, vazushkaga moslab turib, holasini bu yoqqa, holasini bu yoqqa, qaysiga bo'lsa o'tkazib, qatirib olib yurishi mumkin. Endi buni ishlatadi, bo'lmasam shunda ichiga solib yursam bo'lar, chunki 3 cm qalinlikda, yoni 2 cm qalinlikda paralon qo'yilmagan, o'sha materialdan qo'yilgan, penoplastga o'xshagan, faqat sinmaydigan, o'rtada 1 cm shu narsadan hamda 1 cm dan ichi tashi qo'shimcha paralon. Xo'p, qanaqa razmerga kerak bo'lsa tayyorlab beraveraman, razmerlarni aytasizlar. Chiroylab tayyorlab beraman. Ismim Akmaljon. Men inisialim 5 ta harf A, K, M, A, L. Shu narsalar. Endi podpisatsiya qilish esdan chiqmasin, ma'qul kelgan bo'lsa, Telegram kanalim bor. Ссылкасini pastroqqa yozib qo'yaman, yozib qoldiraman. Kirib ko'rishlaring mumkin. Boshqa ishlarimda rasmlari, narxlari hamma yo'q Telegram kanalimda. Mayli, ko'rishguncha bo'lmasam, xayr.